20 mingdan ortiq ishtirokchilarni birlashtirgan, yorqin voqealarga boy o'tgan Innovik US 2022 xalqaro innovatsion haftaligi o'z ishini yakunladi. Xalqaro tadbirda 27 mamlakatdan kelgan mutaxassislar o'z tajribalari va takliflari bilan ishtirok etishdi. Innovatsiya sohasidagi yutuq va yangiliklar takrorlanmas va tesha tegmagan g'oyalar yoki analogi bo'lsa-da o'ziga xos afzalligi bo'lgan loyihalar. Siz ham bir hafta davomida Innovikning yorqin lahzalariga biz bilan birgalikda guvoh bo'lingiz. Xo'sh, yakuniy natija qanday? Ko'zlangan maqsadlarga erishildimi? Biz ayni shu savollar bilan Innovatsion rivojlanish vaziri Ibrohim Abdurahmonovga yuzlandik. Rejalashtirilgandan ortiq narsalar ham bo'ldi. Rejalashtirilganiga yetmagan narsalar ham bo'ldi. Ikkita tarafi. Ortiq narsalar bo'lgani yoshlarni juda ham ko'p mana shu olimlarimizning ishtiroki. Erisha olmaganimizdan juda ham ko'p tarmoqlar, bunga xaridor bo'lgan tarmoqlarning ishtiroki kam bo'ldi. Biz taklif qildik. Tarmoqlarga har biri bilan bog'lanib kelib ko'ringlar dedik, lekin ularda hali qiziqish kam, hali ishonchsizlik yuqori. Ma'lumotlarga ko'ra, haftalikda mahalliy va xorijiy kompaniyalar bilan 78 million Amerika Qo'shma Shtatlari dollari miqdoridagi 18 ta investitsion shartnomalar, 790 ming AQSh dollari miqdoridagi 13 ta hamkorlik memorandumlari imzolangan. Esda qolarligi, 10 million dollarlik biz olimlarimizga grant berdik. Sertifikatlarni topib 10 million dollar. Hech kim bu xalqaro mana Jahon bankining loyihalari bo'yicha biz 50 million dollar olganmiz. Shu 50 million dollarni yil davomida tayyorgarlik qilib 180 dan ortiq loyihalar kelib chiqqan bo'lsa, 25 tasini eng zo'rini biz tanlamadik. Yevropaliklar tanlab berdi. Yevropadagi o'sha taqlidchilar kamida 600 ming dollardan eng kichkina loyihalar, 600 ming dollardan boshlab loyihalar olishdi 10 million dollar. Haftalik doirasida Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahridan 28 ta innovatsion tumanlardan 300 turdagi innovatsion mahsulotlar namoyish etildi. Ular orasida 150 millionlik shartnoma imzolashga muvaffaq bo'lgan Qoraqalpog'istonlik yosh ixtirochi ham bor. Bu yerda men innovatsion keramikalik g'isht loyiham bilan qatnashdim. Uning afzalligi boshqa gerishlarga qaraganda yengil, tipoizolyatsionniy, shorga shidamli. Ham boshqa gerishlarga bekkan bo'ladi. Ham boshqa gerishlardan nimasi summasi arzon. Endi ishlab chiqaruvga yo'lga qo'yamiz. Xorazm viloyatidan kelgan navbatdagi ishtirokchi uchun ham haftalik juda samarali o'tdi. Oziq-ovqat yo'nalishi bo'yicha o'z loyihasini taqdim etayotgan Urganch davlat universiteti magistranti Mahliyo Xo'jayeva Qovun Polis ekinidan bir necha turdagi mahsulotlarni olishni yo'lga qo'ygan. Qovundan biz hozirda qovunli mus, qovunli jele, qovun kukuni, qovunli asal, qovunli tayoqchalar olishga erishdik. Xullas, ko'plab mana shunday inno mahsulotlarni va yangiliklarni o'zida jam etgan haftalik kelgusi yilga qadar o'z eshiklarini yopdi. Albatta, bu majoziy ma'noda. Qaytgancha yana bir ma'lumot, xalqaro tadbirda munosib va faol ishtirok etganlar vazirlikning esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Sohiba Akrom va Sanjar Shermuhammadov, Aziz Yangizakov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun. We'll be right back.